Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum hamshaharlar, assalomu alaykum shahrimiz mehmonlari, assalomu alaykum Zo'r TV telekanal noni jon orqali ko'rib turgan aziz muxlislar, boringlarga shukr, xush kelibsizlar. Barcha-barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Jahongir Xo'jayev mana endi qaytdi. Sizlar bilan Smile Party ko'rsatuvdamiz. Qarsanglar. Demak, Yaxshixabar saylgohida Smile Party sovg'alarga va musiqaga boy dastur faqat Zo'r TV telekanalida jonli efirda taqdim etiladi. Albatta, mana hali bizni ajoyib mashinalarimiz bor. Sizlarning kayfiyatingizni bugun ko'taramiz. Show programmalar bo'ladi va ajoyib xonandamiz ham tashrif buyurgan. Meni uchun bilsanglar kerak. Demak, aziz tomoshabinlar, ekrandan uzoqlashmaysizlar. Aynan mana shu dasturdonda biz sizga qo'ng'iroq qilishimiz mumkin, chunki mashina egasi siz bo'lishingiz mumkin. Albatta, har safargidagi o'chirilgan bo'lmaslik uchun, to'g'rimi? Albatta. Yuqori kayfiyatda topshirishimiz uchun albatta to'ppa-to'ra. Demak, ko'pchilik intiq qilmaymiz va mana shu sahnamizga bugungi Ashxobod salgohidagi Smile Party dasturini mehmon san'atkorni taklif etsak. Albatta, birgalikda bo'lmasa ham chaqiramiz. Jasur Umirov, qarsaklar, marhamat. Sevinchlar azob chekarmi? Yoki bu qolmanda kecharmi? Kecharmi? Bu qolimga rahming kelarmi? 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 Assalomu alaykum. Umrimni yegan muxlislarim dedi bizga. Ichinglarda bormi shunaqalari? Qo'linglarni ko'taringlar.
Rahmat, sizlar uchun jonimiz fido, umrimiz fido deydik-ku. Barchangizlarga rahmat. Yeah.
Kelar jasur umir uchun. O'zi charchamadingizmi? Yo'q, men hali oldinda shunaqa raqslar bilan men avaz qo'shig'ini kutyapman, ko'rasizlar o'shanda nima bo'ladi. O'o, lekin ismi Jahongir. Demak, biz davom etamiz Muzaffar aka. Albatta, Zo'r TV kanalida Ashxobor saylgohida. Smile, nima edi? Pat
Patsi albatta. Patsi. Davom etamiz. Jahongir. Men va'da qilganim deb. Albatta, va'da qilganimdan so'ng dedim. Smile T savdo belgisi hozir Lata Tron o'ynaymiz. Bular mana shu yerda Smile T ichib o'ynashgan. Albatta, Smile T mahsulotini sotib olishgan. Mana shu yerdan bularga mana shunday qog'ozcha bilan Lata Tronga sotib qo'yishgan. Demak, bu yerda hamma hozir mana Lata Tronda o'ynaganlar bormi? Mana, ko'pchilik ekan. Demak, birinchi nimadan boshlaymiz? Keling, 5ta smartwatchdan boshlasak. O, 5ta smartwatch o'ynaladi. Haligi telefon vazifasini bajaradi, soat vazifasini bajaradi. Bo'ldi. Lekin bolasi yo'qolib qolsa, bolasi qo'liga taqib qo'ysa ham topib olish osonmi? Albatta. Bu juda ham kerakli bo'ladi. Demak, 41-41. Go'zal opamiz. Tabriklaymiz, Smile Watch yutib oldingiz. Demak, bitta qarsigilamanglar, smartwatch, Smile Watch, yaqinda Smile Watch chiqadi. Smartwatchga qo'shilib. Chunki Smile Party. Endi ikkinchi smartwatch. Keyingisi? Anya opamiz, birinchi raqam. Birinchi raqam Anya opa. Anya opa, vy gde? Мы вас поздравляем. Tabriklaymiz. Hamma qo'lda ko'rasizmi, Jahongir ushlab turibdi hali. Qog'oz, kuponni yarmini, ikkinchisini. Begzod, 50-chi raqam. Begzod 50-chi raqam chiqdimi? Voy, qarsa kelinglar. Mana shunday egalar, qarsa kelinglar. Xo'sh. Xo'sh, keyingisi. 41-82, Buronov I. Hop, tabriklaymiz. O, tabriklaymiz. Telefonni ko'tarib turibdilar. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Qarsa kelinglar. Tabriklaymiz. Smartwatch egasi bo'ldilar. Oxirgisi? Oxirgi smartwatch, keyin Lata Tronni bir aylantirib boramiz. Bahodir akamiz 84. 84-chi raqam Bahodir aka, tabriklaymiz. Siz, yo'q, biz Bahodir akani so'raymiz. Ha, siz ayollarimisiz? Ha, bo'ldi. Oila bitta-yu, ha, bo'ldi, tabriklaymiz. Demak, endi Muzaffar aka velosipedga o'ynaymiz. Ikkita velosiped. Ikkita velosipedimiz bor. Salomatlik tiklayman deganlar uchun velosiped tekinga. Albatta. Marhamat. Aylantirib yubordingizmi? Aylantirdik. Xo'sh. 30-63. Tojiboy. Tojiboy. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz velosiped egasini. Qarshi kelamanglar sizlar. Bu hammasi haqqoniy, mana hozir tomosha qilyapsizlar. Joyida o'ynalib, joyida mana muxlislarimiz yutib olishyapti. Xo'sh. So'nggi velosiped. Ikkinchi velosiped. 27-68. G'ayrat aka. G'ayrat aka, tabriklaymiz. Velosiped muborak bo'lsin. Ana endi nima o'ynaladi? Endi so'nggi sovg'amiz, hozir biz telefonga o'ynaymiz. Oo, Smile T savdo belgisi telefon topshiriladi hozir. 2019 Durdona. 2019 Durdona. Bormi? Hop, ana, tabriklaymiz. O'sha yerda qo'l ko'tarishyapti. Gap bo'lishi kunas. Qarshiga aylanaymanglar. Sovg'alar egalariga nasib etganda biz juda ham xursandmiz. Albatta. Lekin uzoq ketib qolmaysizlar, hali oldinda undan ham zo'r ajoyib sovg'alarimiz bor, mashina bor. Biz sizga qo'ng'iroq qilishimiz mumkin to'g'ridan-to'g'ri efirda. Albatta bizni kutib turing. Ha, bizni hozir mana tomosha qilyapsizlar. Faqat telefoningizni o'chirib olmanglar. Muzaffar aka o'zlari telefon qilarlar. Albatta, albatta. Ana endi navbatni sahnaga. Albatta, Muzaffar aka, endi keling bir kayfiyatni ko'tarib bir show programmamizga bersak. Xo'sh, nima bo'ladi showda? Zo'r TV telekanalida Ashxobod Smile Party davom etadi. Bizga qo'ng'iroq qilishimiz mumkin. Telefonni o'chirib qo'ymanglar va o'z navbatda to'g'ridan-to'g'ri efirga taqdim etishni ko'rsatgan yordam uchun UzTelekom aksioner jamiyatiga kattakon rahmat aytamiz Zo'r TV telekanali nomidan. Albatta. Demak, Muzaffar aka, yana bir ajoyib qo'shiqlarimiz bo'ladimi? Davom etamizmi? Albatta, albatta, albatta. Qo'shiq ijrochisi bugungi oqshomimizning mehmon san'atkori Jasur Umirov kutib olinglar. Marhamat. Zor qoldim ishonib endi mana bevafolar borligiga aldanib ketdi yorim boyvachchalar boyligiga
bilmedik Sevgi kadrını bilmey Uzumuzunu kıynadik Uzumuz göçemem Baktını bakt bilmedik Sevgi kadrını bilmey Uzumuzunu kıynadik Ay güzelim bay güzelim İndi konglin doldu mu Aylı kuzlap baylı kuzlap Kalbin bakt getuldu mu Ah günah kıldım Gel de
kerak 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 olamga kelin kerak qizlarga gap o'tirmayin uylanish kerak Qarsagilar. Jasur shoshmaysiz, ketib qolmaysiz endi ukam. Hozir bitta qo'shiq, bitta sovg'a bo'ladi. Vau. Qo'shiq sovg'a, qo'shiq. Albatta. Demak, Ashxobod salgohidan mana shu barabanni hozir aylantiramiz. Va Ashxobod salgohidan taqdim etilgan sovg'alarimiz bor. Bular 2 kishilik chorvoqqa sayohat bor. Qo'shqo'sh. Keyin telefon oxirgi model iPhone bor. iPhone, aha. Keyin televizor bor. Va planshet bor. Shuni egasini aniqlashimiz kerak. Mana bu yerda bu sovg'alarni bitta-bitta topshirasiz, to'g'rimi? Albatta, bitta topshirib qo'ng'iroq qilamiz, qo'ng'iroq eslatib qo'ying. Ha, aytgancha azizlar, iltimos telefoningizni o'chira olmaysizlar. Hozir Muzaffar aka sizga telefon qiladilar. Nima YouTube chiqadimi shunda? Albatta. Plombasini buzdik. Demak, xo'sh. Birinchi bo'lib o'ynaladigan sovg'amiz bu planshet bo'ladi. Planshet egasi kim bo'lar ekan? Hozir qo'ng'iroq qilamiz. Demak, har payshanba Ashxobod saylgohida Smile Party bo'ladi. Elinaga telefon qilar ekanmiz. Yunusobod tumanidan ular 8-iyul kuni kelgan ekanlar Ashxobod saylgohiga. Telefonimiz yonda. Yonda. Hozir biz sizlarga telefon qilib qolamiz. Ashxobodda. Demak, qo'ng'iroq qilamiz. Hamma kutyapti. Demak, qo'ng'iroq qilamiz. Telefoningizni yoqib qo'ying, tayyorlab turing. O. Tinchlikmi ekan? Alo. Da. Assalomu alaykum. Alo. Alo, здравствуйте. Здравствуйте. Добрый вечер. Вас беспокоит телеканал Зор ТВ. Ещё раз. Телеканал Зор ТВ вас беспокоит. Алло! Да, да, да. Вы в Ашхабад приходили, да? Ну. Ну, 8 числа, правильно? Да. Вы в акции участвовали. Вы сейчас смотрите Зор ТВ канал? Зор ТВ нет. Включайте! Включайте, включайте. Сейчас вы в прямом эфире. Мы вас поздравляем. Вы выиграли. Что думаете? Не, мне кажется, это просто какой-то розыгрыш. Нет, это не розыгрыш. Вы телевизор включите, Зор ТВ. Да я нахожусь на улице, я не могу включить телевизор. Ну ладно, вас поздравляем, вы выиграли планшет. Что выиграли? Планшет. Планшет выиграли? Да. Вам перезвонят и скажут, когда возьмете. Всего доброго, до свидания, поздравляем вас. Спасибо большое. Спасибо. Хафа бўлишди деб ўйладилар. Меҳмонда бўлсалар керак. Демак, давом этамиз. Jasur Umirovdan битта тарона эшитамиз ва кейин яна совға ўйналади. Узоқ кетиб қолмай, телефоныңызни ёқиб қўйинг. Jasur, марҳамат. Кетти. Ой.
mashinamda aylanib bir-bir aylanay dedim quyosh nurida tovlanib Allay bozor tomonda Allay iski tomonda bir qizni ko'rib qolib kapalagim uchdi mani orqasidan mani yugurib yulduzligim esdan chiqib qizlarga yoqar gaplarni tinmay unga so'zladim o'rtada bir kulib oldi bir siryozni bo'lib oldi qizgina ismini so'rasam Jasur sahnamizga chiqqunlarga qadar bitta televizorni aniqlab olaylik. Kimga nasib etadi? Aynan bittagina televizor bor. Xo'sh. Demak, qo'ng'iroq qilamiz. Jahongir, keling. Keling ukam. Jasur Mirvam raqsga tushmadi, pastga tushib ketdi, ko'rdinglarmi? Xo'sh. Qoraqalpog'iston Nukusdan. Xo'sh, qo'ng'iroq qilamiz. Xo'sh. Demak, qo'ng'iroq qilamiz. Demak, Abdullayeva Nasiba. Nasiba pa. Qoraqalpog'iston, Nukus shahridan. Bayliq to'la balasi. Aziz tomoshabinlar, telefonlar o'chirib qo'ymanglar. To'g'ridan to'g'ri efirda biz qo'ng'iroq qilamiz. Ashxobod saylgohdan Ismoil Patida. Chaqiryaptilar. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nasibaxon. Rahmat. Sizni Zo'r TV telekanalidan bezovta qilyapmiz. Ha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'r TV'ni ko'ryapsizmi hozir? Televizoringiz yoqmi? Ha. Ha, hozir Zo'r TV'ni ko'ryapsizmi? Qoraqalpog'iston Nukusdan asiz. Ha. Mana qarang, men sizga salom beraman. Assalomu alaykum Qoraqalpog'iston. Ko'rdingizmi? Ha. Va, sizni tabriklaymiz.
Alo. Sizi tabriklaymiz. Televizor yutib oldingiz. Rahmat, Muzaffar aka, yaxshi turibsiz. Voy, rahmat, voy. Qara, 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 siz qarayapti. Siz hozir ovozdan tanidingizmi yo televizorda ko'rib tanidingizmi? Alo. Alo. Nukus. Tabriklaymiz sizni, Nasibaxon. 8-iyul kuni kelgan ekansiz Ashxobod saylgohiga. Aha, rahmat. Tabriklaymiz, rahmat. Sog'ingiz olib ketasiz. Nasiba opa, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Sizga xayr qilyapman. Ishlaringizga omad, rahmat hammalarga. Rahmat, rahmat, rahmat. Qaranglar, keyingi siz bo'lishingiz mumkin, aynan yurtdoshimiz sog'an egasi. Jasur Umirov davom etamiz. Marhamat, Jasur Umirovdan navbatdagi tarona va aynan qo'shib so'ng yana bir sovg'an egasini aniqlaymiz. Uzoq ketib qolmanglar. Chorvoqqa kishilik sayohatni aniqlashimiz kerak. Albatta, telefoningizni o'chirib olmanglar faqat, iltimos. Mana hozir sizga Muzaffar aka telefon qilishadi. Xo'sh. Qaysi omadli yurtdoshimizga 2 kishilik chorvoqqa sayohat nasib etar ekan? O'ynaganlar bormi bu yerda? Albatta, albatta, albatta. Oo, 6-iyul kuni kelgan ekanlar. Toshkent shahri Shayxontohur tumanidan. Qo'ng'iroq qildim. Qo'ng'iroq qildik. Hozir bog'lanamiz nasib etsa. Tohirov Shuhrat. Alo.
Assalomu alaykum. Va alaykum. Sizni Zo'r TV telekanalidan bezovta qilyapmiz. Ashxobod salgohda Ismail Patidan. Shuhrat aka sizmisiz? Ha, manman. Sizni tabriklaymiz. Siz Ashxobod salgohga kelib, aylangan ekansiz, ha? To'xtab turyapsiz. To'xtab turibman. Shuhrat aka televizor yoqaring. Alo. Televizor uydamisiz? Televizoringiz yoqing. Zo'r TV'ni ko'ryapsizmi? Ha, zo'r tabi. Mana Shuhrat aka meni ko'ryapsizmi? Jahongir. Kim man? Manman, Shuhrat. Ha, sizsiz. Shuhrat aka, bu nima o'g'ida hali? Bu kim? Shuhrat aka, bizni tomosha qilyapsiz, ha? Xo'p. Shuhrat aka, sizni tabriklaymiz. Siz chorvoqqa kishilik sayohatni yutib oldingiz. Voy, xursand. Mashina yutganingizda biz ham chinam xursand bo'lar. Shuhrat aka, sizni tabriklaymiz. Rahmat. Sağ bolin. Sağ bolin Shuhrat aka. Rahmat. Demak. Demak. Ana endi biz hozir telefon o'ynaymiz, telefon. iPhone ning oxirgi modelini o'ynaymiz. Shuhrat aka, uydiklari ulardan ko'ra uydiklar xursand bo'lib ketdi. Chorvoqqa ikki kishilik sayohatdi. Yo'q, mana oxirgisi endi telefon o'ynaymiz. Oxirgi telefonni topshiramiz hozir. Demak, telefon. Telefon topshiramiz. Uy yozuvni dahshatligini. Komola Bahriddinovna. Bu oxirgisimi hozir? Yo'q, hali mashina ham bor. A, mashina ham bor. Qachon telefon qilamiz mashina? Bir pastir nami chorchasiz. Qizim. Ya, assalomu alaykum. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, kim bu? Sizni Zo'r TV telekanalidan bezovta qilyapmiz. Ashxobod salgohda Ismail Patsi ko'rsatuvidan. Qayerda istiqomat qilasiz? Toshkent, O'zbekiston. Biz ham O'zbekistondamiz. Toshkentda qayerda? Shayxontohur, Qadri. Qadri, Shayxontohur. O'zlari hayajonlanib ketyaptilar. Sizni tabriklaymiz. Siz iPhone X telefon yutib olasiz Ashxobod salgohidan. Rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Kelib turing Ashxobod salgohiga. Rahmat. Sog' bo'ling. Juda ham qattiq hayajonlandilar. Kamolaxon yutib oldilar. Demak, ana endi. Bu safar aka, xo'sh, qachon mashina tanlaymiz? Jahongir, nima uchun shoshasiz? Bir past turib, bir sayohat qilib kelinglu. Qayerga? Bollywoodga. Mana qara, o'z qachon berasiz sovg'ani? Mashinadan. Bizning tarafda hozir bayram sal keyinroq bo'ladi. Uning uchun mashina ko'p, Malibu, Nexia, Damas, Gentra. Faqatgina o'sha smalzi qobog'ini ochishingiz kerak. O'sha qobog' ostidagi harflarni yig'sanglar bo'ldi, oson. Bugunchi hozir menda hech kim yutgani yo'q, lekin men yutuqlarni tezroq topshirishim kerak. Shuning uchun Malibu, Nexia hamma mashinalarni topshirishim kerak. Demak, uzoq ketib qolmaysiz birozdan keyin. O'tgan hafta Nexia avtomobil yutib olgan yurtdoshimizga mashinani kaltini topshiramiz. Hozir reklamami? Yo'q, hozir Bollywoodga sayohat qilamiz. Bollywoodga sayohat qilamiz. Marhamat. Davom etamiz. Ashxobod salgohida Ismail Patsi. Zo'r TV telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. O'tgan hafta qarshi kelamilar Jizzaxdan tashrif buyurgan aynan mana shu saylog'ga kelib moshina yutib olganlar. Albatta. Xudoy Berdiyeva, Muniraxon Uzakovna, chiroyli qarsigilar. Jizzax viloyati Paxtakor tumanidan. Kelinglar. Tabriklaymiz. Qarsigilar aymelar. Kelinglar. Oilaviy. Assalomu alaykum. Muniraxon aya, siz bo'lsangiz kerak, ha? Ayalarisiz. Moshina muborak bo'lsin. Xudoga shukr, Allohga shukr, Alloh yetkizganiga shukr. Hamma insonlarga, hamma fuqarolarga mana shunday mashinalarni nasib qilishini Allohdan so'rab qolaman. Menga qarang, sizni ham olib kelishimidi yoki keliningiz bilan o'g'lingiz o'zi qiyon qorishibdi? Kuyovim o'zi taklif qildi meni. Onajon, keling. Qarshi kelaveringlar, kuyov degan mashinaga bo'pti. Demak, sertifikat sizga, qaynanaga. Kalit kuyov bolaga. Qarshi kelar aylar, boshlarim boray bo'lsin. Demak, marhamat, avtomobilni oldiga tushamiz. Avtomobilni oldiga. Qarshi kelar aylar. Aynan mana shu oilaga nasib etdi. Ashxobod salgohidan Ismail Patsida Nexia 3 avtomobili va ularni mana shu ajoyib avtomobil oldiga taklif qilib qolamiz. Zo'r TV telekanal to'g'ridan-to'g'ri efirda. Ashxobod salgohida Ismail Patsi bo'ladi va Nexia 3 avtomobili o'ynaladi. Mana shu avtomobil sizlarga, ayajon sizlarga, tegilardan shamollar o'tib yursin, yaxshiligi buyursin, yaxshiligi minglar.
Kim bilan keluvdingiz o'shanda? Oilam bilan. Aylandinglar? Aylandik. O'zi hech qayerga kelmadi? Yo'q, kelmadi. Telefon qilsang nima uchun chiqib telefoningiz? Podcast tashabbur. Ey, aziz tomoshabinlar, telefonlar zaryadka tugab qolmasin, biz sizga qo'ng'iroq qilishimiz mumkin. Sovg'alar muborak bo'lsin. Yaxshilikka bilinglar. Sahnada esa Jasur Umirov. Qarsakilar. Vay vay vay, ey asma
ko'rma mani voy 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 ey osmondagi oy ey voy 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 asal qizligiz bilamiz voy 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 qayinda nima qilamiz voy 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 gumbam yerga urma mani voy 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 ey osmondagi oy Hanifa! Hanifa! Hanifa!
Katta rahmat barchangizga. Va o'zbekim raqs dastasi. Qo'llab quvvatlaganingizlar uchun barchangizga ta'zimdamiz. Jasur, jasur, jasur. Jasur. Endi hozir bizga Nexus avtomobil egasini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Albatta. Aziz tomoshabinlar, diqqat qilasizlar sizlar. Demak, telefoningizni o'chirib qo'ymanglar. Ashxobay saylgohida Smile Party. Hozir biz Nexus avtomobil egasini aniqlaymiz. Jasur, keling. Keling, keling. Jasur Umirov hozir bizga aniqlab beradi. Shu o'zimizdan bollarga chiqsa yaxshi bo'lardi. Ha, hammasi o'zimizdan bollarga chiqadi. Qashqadaryodanmi? Yo'q, Samarqanddan. Samarqand? Samarqandda bormi? Samarqand bormi? Demak, kam aka. Jasur, marhamat. Omadli yurtdoshimizni mana shu yerda ochib, bittasini shunday olib berasiz. Qo'lingizni siqib ichidan bittasini sug'urib o'ring. Mana, mana. Hech kim yo'q, u yerda faqat qog'ozlar. Bo'ldi, bo'ldi, bering, o'qiymiz, qo'ng'iroq qilamiz. Demak, Andijon viloyati Andijon shahriga qo'ng'iroq qilar ekanmiz. Ismlari Botirjon, Umrzoqov. Botir Botirov emas. Iya. Qo'ng'iroq qilyapmiz. Oh. Alo. Assalomu alaykum. Valaykum assalom, assalomu alaykum. Valaykum assalom, siz Zo'r TV kanalidan Ashxobay saylgohida Smile Party ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Ko'ryapsizmi Zo'r TV'ni? Yo, men ko'chada edim hozir. Voy, ko'chada nima qilasiz? Choyxonadalar. Siz hozir Ashxobay saylgohida aksiyada ishtirok etib, Nexia 3 avtomobil egasi bo'ldingiz. Alo. Alo. Yo, o'zingizdan shu yerdamisiz? Botirjon. Yo'q, Botirjon. Hozir telefoningiz tutdi, qarindoshlaringiz qo'ng'iroq qilishni boshlashdi sizga. Yo'q, bo'ldi, o'zim Toshkentdaman. Botirjon, telefon raqamingizni e'lon qilsak bo'ladimi, bo'lmaydimi, to'g'risini ayting. Botirjon. Boraman, boraman, hozir boraman. Yo'q, hozir. Voy! Hozir emas, hozir emas. Ertaga kelib olib ketishingiz mumkin. Tabriklaymiz. Siz rahmat, rahmat. Hozir boraman. Botirjon, Botirjon. Alo. Kezinglar. Andijondan, ha? Yo'q, Toshkentdaman deyaptilar. Botir aka Toshkentdamisiz? Men Jahongir. Toshkentdaman. Ha, keling aka, kutyapman. Mana qarang, Botirjon. Botirjon, Botirjon, Botirjon. Nima desiz ham kelinglar. Mana qarang. Alo. Siz bitta insonga hozir rahmat deyishingiz kerak. Jasur Umirov aynan sizning raqamingizni olib berdilar. Latatrondan. Alo. Uzilib qoldi. Uzilib qoldi. Jasur Umirov, rahmat. Jasur Umirov sizga rahmat. Menimcha hozir yo'lda kelyaptilar. Xayolli bir joyga yig'ib kelishar so'raymiz. Shundan ketib qolmadilarmi kech qilib? Telefon o'chib qoldi. Demak, aziz yurtdoshlar, esdan chiqmasin. Har payshanba Zo'r TV telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirda Ashxobay saylgohida Smile Party bo'ladi va siz ko'plab sovg'alar qatori Nexus 3 avtomobil egasi bo'lishingiz mumkin. Nasib etsa, ko'rsatuvni to'g'ridan-to'g'ri efir taqdim etishda ko'rsatgan yordami uchun Uztelecom aksionerlik jamiyatiga kattakon rahmat deymiz kompaniyasiga. Albatta, Super Wow aksiyasi, Smile Super Wow aksiyasi qatnashing, keyin safar men aniq mashina beraman, xudo xolasa. Malibu'ni yutib olishadi. To'g'rimi? Ana. Demak, azizlar, azizlar, barchangizga tashakkur. Har payshanba bizni kuzatishni davom eting. Har payshanba nasib etsa sahnada Jahongir Xo'jayev hamda kaminangiz Muzaffar akamiz, bitta qarsaklar. Demak, estrada xonandamiz Jasur Umirov sahnaga taklif etamiz. Sizlar bilan esa payshanbagacha xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling. Jasur Umirov, marhamat. Sizlar uchun taronalarni taqdim etadilar. Marhamat. Aytmayman qirlardagi laladan so'rang, ona jonim boshida oqtoladan so'rang. Men aytmayman qirlardagi laladan so'rang, ona jonim boshida oqtoladan so'rang. Jon ichida jonday issiq yurt dur bu, dasturxonda nonday issiq yurt dur bu. Men aytmayman qirlardagi noladan
eshitilmasin aşkımız. Yallalarga yarashgan yurt, beshiklarga allalarga yarashgan yurt, kiyiklari buloqlari o'pgan yurt, obod yurt, go'zal vatan, mehnat qilib obro' topgan inson aytadi, bobom kiygan oppoq yaktak chopon aytadi. Dan sonra